кийин бир күн карасам юрист чакырып атат. Тинчилейм атсам, порталдан сан үстүнөн жазышыпты, пул алсаң көрсөтүүгө. Мазам качып калды. Фирз менин көчөдө турумма неме жамандык көрдү менде. Шаарын курутамыз. Мен ниетим шаарын курутуш. Мен ахыргача барамын. Яны канака? Яны кимми? Жүдү көп. Хоп, каны чыксын пул берген адам. Худ ушуну камераны койсун деп мен пул бергенмин десе. Бу менин анам көрсөтүүгө чыгыш пуллукмы деп көрсөтүү каһрамандары үчүн. Албетте 3 миллион алардык. Ар битте көрсөтүү. У жараяны 7 ай 8 ай чөзүлөт экен. Каргайган эле болгонбу силер? Ошо кошукчу аялы кайнанасы. Яны бу каһрамонумун буусу менге телефон коюп, расса мен хакоратлаган. Ана мен азыр эсладым, мен пул менен баалуу болгон окуялардан биттеси чыгышыга. Вадиге барганмын, энди ит азобуда барганмын. Пул чүнкү нечте анакала ичкен вилоятка чыгып келген пулуну берди деп рахбарларны өз эткен. Ассаламу алейкум. Ассаламу алейкум. Саламатсыз? Рахмат. Яхшы келдиңиз. Дагы шүкүр. Тәкилфимизге ойлап-ойлап ва бир мунча муддаттан кейин розы болганыңыз үчүн катакөр рахмат. Чакырганыңызга рахмат. Бефарк болмаганыңызга рахмат. Рахмат катакөр. Өзі тоорусу бир-икта мухлисларыбыз да жазып калдырган экен. Санаткорлар менен канакадыр бир моммолу вазиятлар болушуга өргөнүп калган экенбиз. Лекин көрсөтүү башлоочулар. Көрсөтүү башлоочулар менен канакадыр моммолу вазият to'g'risini aytsam, bu kamdan kam deyarli man deylik mana bir 6-7 yildan buyon shu sohada bo'lsam deyarli ko'rmaganman, bilmaganman. Keling shu boshidan shu bu mening onam loyihasi va u loyiha atrofida bugungi kunda har xil gap-so'zlar tarqalyapti. O'sha gap-so'zlarga oydinlik kiritaylik. Avvalambor Feruz nimaga rozi bo'lganimni aytaman. Xuddi shu hech qachon hech kimda bo'lmagan vaziyat menda bo'ldi va tomoshabinlar, muxlislar befarq bo'lmasdan men uchun juda ham jon kuydirib kerak bo'lsa yig'lab o'sha intervyular qilib o'zligisi videolar tarqatishganidan men juda ham ta'sirlandim. Baribir mayli shu qozonni yopaman bo'ldi, indamayman dedim, lekin haligacha agar yo'q primoy qilsam, primoy qilmayman oxirgi paytlar, qo'rqaman. Faqat shu savol, faqat shu savol. Va anaqa menga savol bering degan aqa ham bor-ku. O'shanda Instagramda storylarda savolga javob ham 99% shu bilan bog'liq bo'lgan. Hamma kuyib pishib anaqotgani uchun ham bu narsaga oydinlik kiritib nuqta qo'yish uchun. Mani talqinimda aslida nima bo'lganligini tushuntirishga harakat qilib ko'raman. Nimadan boshlaymiz? Asli ko'rsatuv qanaqa tug'ilgandan boshlay qoling. Albatta, loyiha muallif ekan. Loyiha g'oyasi qanaqa? Hozir butun muallif huquqi buzilyapti-da. Albatta, men o'sha ko'p loyiha muallifi sifatida sizni bilardim, lekin loyiha muallifi bular bo'lsa qanday qilib Zo'r TV buni chetlab qo'yishi mumkin degan savol tug'ildi menga. Ha. Endi bu zo'ravonlik deb ham bo'lmaydi-ku, intellektual mulkdan ula patent olgan. Ha. Bizlar masalan hech qaysi ijodkorlar bexabar bundan. Va ketayotganda, xo'p, olding, ketayotganda qaytarib berish kerak-ku, bu xuddanodek, mana bunaqa vaziyat bo'yapti-da, kelin keldi, qaynonaga yoqmadi, ajrashdi, mebelini olib qolishdi. Nimaga men to'y qilganman? Xuddi shu vaziyat hozir menda bo'yapti. A biz seni tanitib berdik. Vaqolanki men gurkurab ketgan kanalga kelmaganman. Noldan boshlangan kanalga o'sha 5-6 kishi vedushi deydigan boshlovchilar deydigan bo'lsa 5-6tamiz kanalni yuzi bo'ldik. Va uni epladi, omadi berganini berdi. Shulardan bittasi menman deb o'ylayman. To'g'ri nokamtarlik bo'lmasin, lekin haqiqatan. Lekin muxlislari mana kommentariya hozir o'zingizga ham ko'rsatdim, 350 ga yaqin savol yo'llang degandim. Hammasi taklif, iltimos qaytsinlar, bu ko'rsatuv ularsiz ko'rsatuv emas degan juda ham ko'p fikrlar bor. Buni muxlislarimiz o'zi ko'rib baho berishlari mumkin misol uchun. Haqiqatan o'sha muxlislari yuragini qaysidir ma'noda zabt etgan ekansiz ushbu loyiha bilan. Mana shu reyting deganida. Mana reyting nima deyshari? Mana shu reyting. Insonlarning qalbiga kirib borish, ularga yoqadigan bir ijod qilish. Shunaqa ijod bilan tanildik, mayli Zo'r TV rahbariyati uchun. Xomiylar uchun deymizmi, tashkilotchilar uchun rahmat bu uchun. Lekin nima bo'lganda ham oxirida masalan chiroyli xayrlashish kerak edi. Men yosh ekanman, ular katta-ku, to'g'rimi? Ular erkak kishi-ku. Men bilan chiroyli xayrlashib, mayli Shoraxon, biz bilan siz bilan anaqamiz uzilyapti. Omadingizni bersin, qaysi kanalda bo'lsangiz ham, har qalay shu paytgacha hamma kanalda shunaqa ketganman-da, chiroyli xayrlashib ketganman. Va ko'rsatuvning tug'ilishiga keladigan bo'lsak, bu ko'rsatuv Milliy TV qachon ochilgani? Milliy kanali.
اون آنک بله میمانه که خب اون دن آلدم مای فایف کانال بولاد اوش اینگی کورساتو آبارا مندب اوزم پرداکشن خلا مندب کورساتو آبارا مندب تکلیف بلن بارگنم ده من بالر اوچون کورساتو خلا مندیگم من که شنقه شنقه تا سیوم که خلاب کلین دیشکن این من شنو سیوم که خلاب کلین دیشکن 7 میلیون دلار پول کتگن آدی گواخ من کورساتو نوشت سان نالش چون ستودی دیکارات اپیراتر لما ایتام اوش رستم رادف ازت لفلایف رسوم لارم خم اصلا این ده کنوش انسان لار ایجاد کارله ولی شو کورساتون آگم مای فایف کانال گابارگم یو باشلو اوچیس شخص زودی که رای خانه بوسند اوش تیپ ریدکتر قز بولاد اید کن که ما اید کن یه اوزر اولی اوز بیچانه زور گپرشد خنق ده اوز بی بولار بلا ملاقات خلالی ده تو رو که میده خم اویرده هیچ خنق بر پسیخولوگ باش کنرس ماست تیرگوچه هم علم آقلا گپ که خورلگن اوز گرشد او تیرگوچ او برس تیرگوچ رای خانه بلا شخص زادن هیچ کم تیرگوچ اون کور میده ده هیچ خنق قصی بلا خنق این اویاقده بالرگه گپ تاپ بیرشم اون چه منچه آدم کلدن که میده؟ خه، آن سانه من خلاص اولا بلن کانترکت مزه با ما یا مایل خیر دیگه اما شو بلن اکینچ فرزندم گه خامل دار بولگم و ترمش ارتاقم بولده این دی مایل اینش بالا بلن آورا بولا قاگین دب ایدو ترا قاگین دب شون دا او صندق سالن گه فلیش کلا دیسکل بولی شو بلن کیم قطعی دما انتالیا دامان ترکیه دام دام آبیرسم یلدزه پا خوشیم و ملی کانال دن خون راک کلپ شاره مشنا که یعنی کانال آتش رو ات سانه چاخر مخچم زه تکلیف مخچم زه نمادی سان کیپ کرد یهله ها خوب دیگه من سان بود که یعنی یعنی کانال من خدم آرزو کلام بیت کانال آتش رو اوش کانال گیشون دوباره من کانال گلده دوباره اوش کانال یوزی بود سام دیشو کانال امدا شاره تا پلانچ کاناله دب خانفتر برای وار اصلش دب نیت خلاصم دست خورسان بودم کیم بردم دور زنده ما اولمان خامله دار لگی مکورب خالص لگی سپر بود. ارتباط بود بیچلی فرزندی بولاده با خانه قلاده سیام کلا خواب کیت داد. او بو که اشون آراس دیم. آنچه که تبلش میگن ایت میگم می. یال غم است ایت میگم. مشون چه کی با لای خلاب کی دش کیم. کیت کیم ما گو خم دیگه لای خم بار دیگه ما تایر سیام کلا دیگه کوریله. و ایکت لای خم بار دیگه ما. اش بو می آنم و یه نبیت پروژت دم. از آتیسم دیو. شو پروژت لکی اول گواه من دکورش یا شبلم اون نکی اول یه تورس خواهد گشت اخوالم شرایطم تور که من گم و اویردم نصیبم کوشش میگن که اما شبلم که فرزندی بولشم بلن عائله وی کانال دن تکلیف چیه عائله وی کانال دن تکلیف چیه او کانال گه بارگم ما این عائله وی نام بلن بومینی آنم عینا شو کانال چون که هم خوب دیگه اشت سناریو بارگم ما بومینی آنم شو سناریو چون عائله وی کانال من اشکاله و بله بونه یعنی سیزون نان قبیل است خودش چه تانگ دستورم از بار السلام علیکم یهش مثل تزوم مثل شو کورسات تانگ دستور باشلو چه ببترگینده از گینه بزن آشخانه گم مسئله شو آیند اشکی خوب دیگه ما شو بله اویر دشلب دورب کی ولار گیت که منم کورساتون بار خب ما یکش کل گوخمان کورساتو گوخمان کورساتو یه تا کانال دن اوت میگه اصل دن نمیگه بزنم مینتیلیت که تور که میده ترگوچه کیچی نه بالا دن کیچیم شو چک آنها قبول کردی که میگن ده اند جه او پایت بر کانال دن نمادر اوت شام قیم بگن که ده شو بلن اولی هم کورکش که باش قطعم جدج جواب قدرب دیم کورساتون سیونگ کلاش که یا کان فرماته لیکن سام پسی خول کوب چه کسانش کیم زور غراز بگم سیونگ قیم ما اونا قیم من ده که زور تو کانال آچر پایین که من یه چنگی جهانگیر فضل جانف کی کنیش کن تورس برنش نگذ باید کن بار می ماندیم نیمه فرمات من فرماتم بس بار می ماندیم که اش مخدن دوستم بله فتاسیسی پایت دید کن که نمادن رو ای گوه من کورس توی زمه بولده دیگم یه شنقه انا قایله بی کنال سیونگ قلدرده به بر قرقش واده یا بیا فرمات دن شنقه دستم که مشتنق زور تو بله بله من فازل جانف که انا فازل جانف باشقه جا خانگیر کنی که دشکم او تا باشقه رخبر او تا پروژیوسر نگاره پا نظر و دشکم ا نگاره پا بله من آرزویم بگن تنشش نه فقط ایشیلش اول ملی تو مرکز دیگه کانال بولد اوش کانال باش قرگن ایسا ایار ما آرزو قرگن اوش کانال ایشیلش باش لوچی لرگی خواست قلردم که نیگارو پا گل برگن من او بارسم که زور دیگه لی شبلن بیت تداب قلش کن او کورسه تو بر خفته ده چخ بیت کن ما آچل شی بار قرگن من زور تو برنچ مرد افیر کت کن بوسه من شو ینگیل آلده کت کن من دیولی شو بلن گواخ من کورساتو مود کن شو بلن افتا من ترس ده اوز من معالفلی کورساتو بلن بومینی آنم کورساتو بلن یت تایدن که یه
yangi ko'rsatuv, yangi proyektlar olib kelinglar deganda, bu mening onamni taqdim qilganman. To'g'risini aytaman, umuman o'tmagan bu ko'rsatuv. Bizan format emas. Ona ertaga mehr ko'zda yoki otalar siz bo'lib qolishadi, bo'lib qoladi deb qo'rqishgan va bu ko'rsatuvni xohlashmagan. Voy yalinganman, mana shu bitta olib ko'ray, bitta olib ko'ray. Keyin Sherzod degan bola bo'lardi. U bola aytganki, bo'pti Shoroxon olib keling, o'zingizni kameringizga, telefonga olib keling. Biz nima haqidaligini bilaylik degan. Xo'sh, shuncha pulga kamera ajratamiz, ana qilamiz. O'tmasa nechta ko'rsatuvlar o'tmay qoladi, mana bitta yotadi. Ona haqida ko'rsatuv bizani format emas degan. Keyin xo'p deganman, endi uni shunaqa konfetka qilib olib borganman ko'rsatuvni. Ko'rsatuv shapkasi degan narsa bor. Zo'r tovani bolalar ishonmaganman, ko'chada qildirganman. Hamma narsasini ko'chada qildirganman. Operator o'sha Rustam aka izzatlar bilan ishlaganman. Shunaqa olib kirganmanki, badiiy kengash 3 minut ham ko'rishmaganda ko'rsatuvni o'tdi deshgan. Bo'ldi, bu hozir biz yig'lab dotlab yoramiz, ko'rmaymiz. Anonsini o'zidan bo'ldi, yoqdi deb olib qolishgan. Lekin mana o'shanga hozir ular men bilan talashayotganiga talashishmayapti, ular umuman so'rashmayapti ham, ular qanaqadir mualliflik huquqini hurmat ham qilishayotgani yo'q-da. Bu ko'rsatuv hatto u kanal pul ajratmagan birinchisiga. A birinchisi bo'lmasa qolganlari ham bo'lmasdi. Badiiy kengashga kirmasdi ham-da bu-ku. Men yalini agar ular o'zini ko'zi bilan ko'rmaganda, men iltimos qilay, ular ko'zi bilan ko'rmaganda ular menga bu imkoniyatni berishmasdi. Keyin xo'p, endi har xil gap-so'zlar chiqishiga sabab nima bo'ldi? Sabab o'sha siz aytayotgan insonam degim kelmayapti to'g'risi. Chunki masalan kimgadir men xuddi shu savolni berishganda o'sha aybdor, o'sha sababchi aybdor demaylik, mayli sababchi deb aytsam, siz orqangizdan shu darajaga erishdik-ku deb hamma 100% hech kim o'ylamasdan bu gapni. Men qiz ko'rinishi ham bilmayman. Faqat qo'shiqni aytib, hattoki qo'shiqni men aytgan deb o'ylashardi. To'yligir qo'ng'iroq qilishardi menga. To'y, tug'ilgan kun, Shoroxon kelib ketdi o'sha qo'shiqingiz bilan. Qo'shiqni men aytgan deb o'ylashardi. Chunki menga mosda u, chunki menga qurilgan. Chunki men o'sha Sardor Rahimxon chiqish kerak bo'lgan o'zi aslida. Sardor Rahimxonga aytdiraman deganmanda va Sardor Rahimxon adminlarga telefon qilib, bizda ko'rsatuvni bir kulminatsion demayman, eng bir larza keltiradigan joyi o'sha qamoqxona. Sahifasi, tavba tazarru sahifasi. Shu sahifaga o'sha jazoni ijro etish tashkil muassasasiga boramiz deganimizda Sardor iltimos qilganmiz, Sardor mana shunaqa kelib bering deganmiz. O'sha yerda gitarada ona haqingizda ashulangizni qo'shiqqa kuylab berasiz jonli ijroda. Bolalar va xorim bo'ladi. Biz shunaqa bir ko'rinish olmoqchi edik desam, xo'p deganlarda shunga kuni kelmaganlar. O'sha mehribonim onam qo'shig'ini kuylash kerak. Ha, ha, ha. De shunaqa deb aytsam, keyin xo'p deganlar kelmagan. Keyin endi ketyapman Samarqandli qaz etaman. Katta Qo'rg'onli bir yigitni onasini ko'rgani ketamiz. Birinchi, ikkinchi ko'rsatadi adashmasam. Shu bolani ko'chada ketyapmiz deb shunaqa endi ana xo'rligim kelib ketyapti deb shunaqa zo'r narsa bo'lardi, kelmadi shu bola deb ana qilsam, operatorimiz vodiylik edilar, Furqat aka degan. Yo, Shoroxon qo'shiq aslida kim ekanligini bilasizmi deganlar. Shunaqa Mashhurbek, ey Sardorda ketmagandir deganman. Endi poyezdda ketyapman, YouTube'dan qidirib topmoqchiman mashhur qo'shig'ini. Qanaqa aytganini? Da, Mashhurbek Yo'ldoshev. Asl muallif ular. Ha, asl mayni bilmaganman endi. Asl muallif ular ekanlar. Keyin topganman, qarasam Sardordan zo'r aytgan. Shunaqa ish qozib qo'yganman, bo'l shu qo'shiq bir yangi o'sha o'zimizda bu menga ona qo'shig'i tayyor bo'lguncha o'sha qo'shiqni berib borganman. Keyin mashhur o'zi ham juda ham xursand bo'lgan ekan. Keyin men o'sha bola menga aloqaga chiqsa xohlaganman o'zi. Chiqsa-da o'sha yangi qo'shig'imizdan shu bola etsa-chi deb ham o'ylaganman. Qarasam u darajada mashhur emas edi u paytda, to'g'risini aytaman. Endi shu bilan keyin u qo'shiqni mashhur talqinida qanaqa mashhur bo'lib ketganini ko'rib, u qiz men aytay degan qo'shiq. Xo'p deganman. Faqat hamma ideyasi men beraman deganman. Hammasini o'sha qaysi shoirga yozdiramiz deganimda ham to'g'ri Risloy Xotamova bilan ular bir tanish bilishlik joy bor edi-yu, lekin men tanimasdim. Nima ish qilganini Risloy Xotamova men bilmasdim. Shunchaki bir o'sha yana o'sha milliy kanalda ketgan she'rni eshitib, mashi she'rni yozgan odamni topinglar deganman. Vatan to'g'risida-chi? Botir Qodirov. Yo'q, ha, ular ham aytganlar. Musofirni noni bo'lakchami o'sha. O'sha she'rni kim yozgan deganman, o'shani topinglar deganman. Keyin Sardor Mamadaliyev o'sha bitikda san'atkorlar qo'shig'ini aytganman-da, shular musiqasini kim yaratgan deganman. Ham palonchi deshgan. Men to'g'risi, men endi qanaqadir qo'shiq san'atidan bir uzoqroq bo'lganim uchun men shoir, bastakorlarni tanimayman. Shu bilan shu deyishgan bo'ldi. Keyin
Bastakov bilan mana munosabatim yaxshi emas deb aytgan u qiz. U aytganki, endi nima bo'lsa ham, shundan yaxshisi hozir bastala bera olmaydi. Biz xohlayotgan narsani deb aytganman. Shu bilan shu inson bastala bergan, islohotdan va o'sha mana har bitta agar hozir yolg'on deb aytadi. Islohot xotin hozir shu intervyuni ko'rsa, Shoirxon shu yerda yolg'on gapiryapsiz deydi. Har bitta qatorga ideya deyiladi. Zo'r shoirlar bor, zo'r bastakorlar bor, zo'r rejissyorlar bor. Ideya kelmasa, u bir tiy. Zo'rligi ham, to'g'rimi? Eng birinchi o'rinda g'oya bo'ladi. G'oya bo'lish kerak. Va har bitta qatorga, chunki nimaga? Men o'sha bu ko'rsatuvning yaralishida ham qanaqadir bir sabab bo'lgan o'zi. 30 ta yigitni qamalayotganini o'zim ko'zim bilan ko'rganman. O'sha 30 ta yigitni onasining ahvolini ko'rganman. Va har bitta qatorga, har bitta onani dardini Galasovoyda jo'natardim, u Risloy xotamiga jo'natardi. Shuna qilib bu qo'shiq yaralgan. Va har doim aytilgan shu paytgacha u qizam endi nechta joyga intervyu borib etsa, bu Shoirxonning onasiga bag'ishlangan qo'shiq edi deb aytilgan edi boshida. Hozir endi munosabat bunaqa bo'lgandan keyin o'zi Shoiraga bu menga onam ko'rsatgan ideyasini men berdim deb ham chiqibdi. Qaysi vijdon bilan aytib buni bilmayman endi. Mayli, bu vijdoniy qaul. Shuncha qilgan ishini oldida bu xolimi. Shuna qilib bu qo'shiq ham paydo bo'lgan. U qo'shiq ham keyin ko'rsatuvga qo'yganmiz. Shu bilan u 1.5 yil adashmasam u ko'rsatuv ketgan. Odamlar aytadi, yurak har bitta bir tomirgacha yetib borganda u, chunki har safar bu qo'shiqqa nimaga bu qo'shiqqa klip kerak bo'lmagan. Chunki mana shu Rustam Murodov ham klip olamiz deganda o'shanda aytgandilar, shoira deb unga aytganlar, shoira bu ko'rsatuvni shunaqa darajaga olib kelib qo'yadi. Bo'ldi, odamlar shunday yig'ilib, mashinada mamda turganda qo'shiq bilan chiqazib yuborishadi. U gap u qo'shiqda emas, gap ko'rsatuvda. Shuncha bu hali ham shu 1.5 yildan beri bu qo'shiq o'zini anaqasini yo'qotgani yo'q. Kuchini. Kuchini yo'qotgani yo'q deb aytganlar. Va buni har bitta odam biladi deb o'ylayman. Har bitta odam his qiladi deb o'ylayman. Shu ko'rsatuvni kuchi bo'lib, shu qo'shiq shu darajaga yetdi. Xo'p, Malika Ravshanova bilan munosabatlaringiz bu darajada chigallashib, hozir endi ismlarni ham aytish xohlamayapsiz-da. Nima sabab bo'ldi? Sabab, men shunaqa odatim bor. Nima desam ekan? Shu qizga yaxshilik qildim-a? Bilvonman-a, o'zim ham bilib bilmay yaxshilik qilib qo'ydim. Bo'ldi, o'zi mi eri bo'lsa, nima bo'lsin, bu darajaga olib chiqa olmasdi. Nechta san'atkor edi, 100 ming dollar tikib, pul tikib ham bu darajaga olib chiqa olmasdi. Shunaqa qildim deb minnat qilishga ham arzigan ish qilib qo'ydim deb o'ylayman, lekin minnat qilmagan holda shunchaki arzimagan narsa bo'lgan. Hozir esam kulgili. Qaysidir ko'rsatuvning qahramoni chetroqda syomka qilish kerak bo'lgan. Birga bor, bizada o'zi kelishuv bo'lgan. Sani bir tiyin puling kerak emas. Bo'l, shu darajaga chiqding. Har bitta anaqadan shunchadan pul olasan. 200 dollardan tepasini. Hech narsa kerak emas, faqatgina boshida. Faqatgina menga yordam berasan. Syomkalar uzoqroq chiqishi mumkin. Men rulda bo'lsam, charchab qolishim mumkin. Tekstlarni ana qilishim mumkin. Savol tuzib ketaman. Qanaqa yo'lda keladi, Ilhom, ishonasizmi? Necha marta savol bo'ladi, o'sha qahramon o'ylab ketaman deb. Men savol keldi. Shunda qizilni to'xtayman, bari ekan, anaqa tez yozib olaman. Esimdan chiqmasa, Galasovoyda o'zim jo'natib qo'yaman o'sha narsani. Shunaqa holatlarda ko'p bo'lgani uchun aytganmanki, uzoqroq joy bo'lib qolsa yoki bir qanaqadir yordam kerak bo'lib qolsa, menga emas. Ko'rsatuvga, shu ko'rsatuv orqasidan sen tanilding. Yordam berasan deganman. Va bir bahona qildi, ikki bahona qildi, uch bo'ldi, xayr deganman. Bo'ldi shu. Bo'ldi shu. Ungacha undan oldin ham bir kelishmovchilik bo'lgan, lekin shunda arazlaganman, qo'shiq ketgan bo'ldi. U bilan salomalik yig'ishtirganman, umuman xabar olmaganman, u mendan xabar olmagan, farzandli bo'lganman, uchinchi farzandim dunyoga keltirganman. Hey, kechirasiz, bir kun shu to'rtta to'yga yuribdi. Ko'rsatuv orqasidan lekin bir og'iz farzanding dunyoga keltirilding. Anaqa tabriklayman deb unaqa narsa ham hatto masalan ayol kishi biladi-ku nimaligini. Shu daraja shu narsani ham ravo ko'rmaganda, tushunasizmi? Keyin shu bilan o'shanda arazlagan mana qilmagan, ahamiyat bermaganman, qo'shiq ketavergan, ko'rsatuvchi men onam uchun qilgan bu qo'shiq bo'ldi. U nima qiziq qilsin, bo'ldi, kerak emas, mayli, xayr. Lekin tug'ilgan kunim kuni adashmasam oldingi yil shunaqa payt. Mana may, 1 yil bo'lar ekan. Mayda kirib kelgan. Meni kechir, mayli, mendan o'tdi, seni tushunmadim, lekin nimadirlar bo'lib kechirim so'rab kelgan. Ha, mayli. Onam aytganlar. Nima bo'lganini ham qo'shig'i ketyapti, mayli, endi faqat kelishib olgin, dedi.
o'tirganmiz, gaplashganmiz. Shunaqa. Men to'yga chiqmayman degan. Men to'yga chiqish ish hozir emasman. Shunchidan gonorarim juda katta qilib qo'yganman. Hamma aytadi, "Voy, voy, odamlarni o'ylamaysiz. Odamlar o'ylaganimcha ko'rsatuvni bepul xolis xizmat qilaman. O'sha kanal bergan gonorar uchun. Lekin to'y u sizning erkinligingiz. Men kerakman. Shunaqa. Bu nimaga? U qiynash uchun emas, chiqmaslik uchun. To'g'ri. Va shunda bizlar o'rtamizda kelishuv bo'lgan. Omonat deb gapirilgan u. Bo'ldi. Bo'ldi, kelishib oldi deb nuqta qo'yganmiz. 2 oydan keyin mana taxminan 1-2 oylardan keyin yana xuddi shu narsa bo'lgan, o'sha boyga aytgan bir bahona qil, ikki bahona, uch bahona. Demak, ishlagisi kelmayapti. Men odamlarga bir marta, uch marta emas, bir marta iltimos qilaman, bo'ldi. Ana qilmasa mayli. Juda g'ururim bo'yimdan baland. Shu bilan to'xtatganman, qo'shqan to'xtatganman. Yangi yilga to'g'ri kelib qolgan. Demak, 3 oy, 6 oy, 9 oy bo'lgan ekan. 9 oy qo'shiq ketaverganman, rotatsiya qilaverganman uni. Ko'rsatuvda keyin iltimos qilgan, meni ham ko'rsatuv ichiga ana qirg'iz bering, mana borib tabriklay, chunki men borsam hech kim tanimayapti meni deb aytgan. Keyin hattoki klipini olamiz deganman. Bo'ldi, endi ko'rsatuvdan bir kun emas, bir kun to'xtaydi qo'shiqni yangi sezondan, shuning uchun sen klipini rotatsiya qilgan deganman de, klipmeyker, dizayner, hamma narsasini gaplashib berganman o'zim. Va klipini olayotgan jarayonda shu narsa bo'lib qolgan, kelishmovchilik ham emas endi. Mundoq qarasa noshukurchilik qildi, deyum. Ko'rsatuvga nisbatan, menga emas. Ko'rsatuvga nisbatan noshukurchilik qildi, kelmadi. Hammayli, xayr, bo'l. Boshqa hech narsa bo'lmagan. Absolyutno hech narsa bo'lmagan. Keyin bo'ldi, shu bilan ko'rsatuv to'xtatdim. Yangi monolog, Shuhrat Zokirov yangi kuy bastala berdilar qo'shiqqa va ko'rsatuvga. Shu bilan u ketdi. Mana unga ham 1 yil bo'ldi. Xo'p, endi poraxo'r degan gaplar chiqdi-da. Har mana hozir nima qilyapman? Hattoki san'at sizlar aytgan san'atkordan boshqa yana san'atkorlar ham shu gapni aytgan ekan, qanaqadir promouterlarda bo'lgan ekan. U gaplar qayerdan chiqdi? Misol uchun haqiqatan ham bu mening onam ko'rsatuvga chiqish pullikmidi ko'rsatuv qahramonlari uchun? Yo'q, mana qahramonlar hammasi chiqdi. Bechiralar meni oqlab berishga harakat qilishyapti. U videolarni ham ko'rdim. A bo'ldi. Ya'ni qanaqa? Ya'ni kim? Endi juda ko'p. Qani chiqsin pul bergan odam. Xuddi shu kamerani qo'ysin-da, men pul berganman desin. Nega Zo'r TV kanalini rahbariyati shuni tagiga oxirigacha yetishga harakat qilmadi? Bilasizmi, ularga u narsa buni men kanalda pul uchun ketdim deb ayta olmayman. Pul chunki nechta anaqalar ichgan viloyatga chiqib keyin pulini beradi deb rahbarlarni o'z aytgan. Men viloyatga xos sponsor yo'q, ko'rsatuv bilan chiqish ketsa, pulini beradi. Chiqib kelgan deshgan. Yo'q, uzr, istoriya story kelmagan, o'sha hayotiy bir umr yo'llari deymizmi, juda ham ko'p bo'lgan. Ayniqsa Namangandan, vodiydan juda ana vodiy ona parvar xalqda juda ham xohlashgan. O'shaning uchun birinchi mana nasib etaman. Birinchi viloyatga chiqishman vodiy bo'lgan. Ana men hozir esladim, mana pul bilan bog'liq bo'lgan voqealardan bittasi chiqishiga. Vodiyga borganman, endi it azobida borganman. Aeroportda narsalarimiz yo'qolib qolib, asab buzarli bo'lib, to'rtta ko'rsatuvni qishda, sovuqda, fevralda syomka qilgan borganmiz. O'shanda hozirgi 2 yoshli o'g'lim 1 yosh ekan. Hali 1 yoshga ham to'lmagan payti bo'lgan. Shu o'g'limni tashab borganman, syomka qilganman. O'sha yerda bitta qahramon bilan ozgina tortishuv bo'lib qolgan. Arzimagan narsa. Keyin qaytib kelganmiz, uni efirini bir jazo qilib deymanmi, shunaqa biz bilan qanaqadir yomon munosabatda bo'lgani uchun oxirida beraman deb boshida boshqa Qo'qon ketgan, Namangan ketgan, Farg'ona ketgan, Andijon ketgan u. Keyin bir kun qarasam yurist chaqiryapti. Tinchlikmi desam, portaldan sen ustingdan yozibdi pul olsan, ko'rsatuvga. Yedoman deb telefon qildim keyin. U boladan tashqari hamma vodiy anaqa vodiylik qildim. Shuni aytsam, Shoriba hattoki gostinitsiz pulingizni to'latdirmadingiz-ku, zaklar berib ketgan ekan, 100 ming banker bola, o'sha qahramonim 100 mingni olib ketadi deb hamma pulni to'lab ketganman-da, 100 mingni kelib olib ketgan ekan. Gostinitsiga telefon qilganman, yurist oldida turib. Yurist eshitgan. Yo'q, siz mana shunaqa qilgansiz degan. Bo'ldi, oqlandimiz. Voy, Shoriba, biz senga ishonamiz. Shunaqa prosta buni efirini anaqa o'zi bermoqchi emasdim. Bu juda ko'p fitnalar qildi bu bola deganman. Shunaqa desam, undan keyin mayli berib yubor bo'lsam yozib qo'ymaydi deshgan. A xo'p deganman, berib yuborganmiz keyin shu bilan u efir ketgan ko'rsatuv. Yaqinda Instagramni kuzatgan bo'lsangiz, o'sha peripiskani qo'ydim. Kim iltimos qilgan nima deb o'ylaysiz? Peripiskada yozilib turibdi kim iltimos qilgani ham. Shoriy etgan. Zo'r TV rahbariga etgan, yozgan.
shuncha pul bergan, 500 dollar pul bergan deb anaqa qilgan. Keyin u Toshkentga kelgan bola ko'rishgan. Keyin nimadir o'rtada suv ichiga tushib qolgan ular o'rtasiga yoki bu bola rostdan ham umraga ketayotgan bo'lgan. Menga shunaqa yozgan. Sharipa, men umraga ketaman, yorug' yuz bilan ketgim kelyapti, Alloh qo'yiga. Men o'shani sizga tuhmat qilganman. Meni kechiring deb, menga perepiska jo'natgan, o'sha perepiska hech qachon qilmagan ishimni qilganman. Screenshot qilib mana videolarga olib o'sha anaqa shtob nomerlari ham chiqib ketsa ertaga bu narsani tegib chiqsa deb hammasini men qo'ymay yurganman buni. Keyin mana bu gap so'zlar chiqqandan keyin Instagramga u hamma savol berib qiynadi deyman. Mana qo'yib qo'ydim. Aslida mashdan boshlangan. Keyin yana bitta qahramonim stilist ayolmi? Yo'q, stilist emas. Manikyur, pedikyur qiladi. Ularga galasoy ovozi eshitdim. O'sha sitotgan endi shunaqa gapiryapti, mazam qochib qoldi. Feruz, mana ko'chada turibman. Nima yomonlik ko'rdi menda? Shoran quritamiz. Men niyatim shoran quritish, men oxirigacha boraman. 500 dollar pul bering, men sizga o'sha pulni beraman degan. U ayol shokda. Eng oxirgi gap shunaqa yoqdi. Sen o'zing psixologga ko'rsatgin degan. Shu qiz orqasidan odam bo'lding, sen nima bunga yomonlik ravo ko'rasan debdi. И у мана қошиғимга эги чиқмоқчи бўлди. Аси қошиқ ким эки? Ким мағоиси? Ким ротатсия қилди у қошиқ? Ҳамма айлади. Ўша овозли записи менга бергансан, у аёл қўрқди. Кейин бу мана қўп кетади, у қиз нима қўрқаман деди. У қиз шунақа ёмонлигича борар экан, у сани билмаган менга нима қилади деди. Мен кичина қиз ўстирмоқ керак эмас деди. Шунчаки ўзингни эҳтиёт қил, ўзинг учун билиб қўйган. Санига бу чоқ қазади. Men lekin kanal rahbariyati bu narsaga ahamiyat bergani uchun to'g'risi qoyil qolmadimu? Lekin yo'lini topdi-da. Hozir qarang endi. Mana pora haqida gap ketdi, boshqa o'zi ko'rsatuv tayyorlaganingiz uchun bilamiz endi oson emas. O'zi oddigina o'zimizni bitta oddiy intervyuda faqat bitta tarafga qarab qo'yiladigan intervyuni o'zida kamera bir tarafga qarab turar intervyuda qancha bizda qiynalish bo'ladi-da misol uchun. O'zi bo'lmaydi. O'sha texnika olishda ham boshida juda qiyin bo'lgan, yordamlar bo'lgan yaxshi insonlar tarafidan. Xo'p, o'sha gonorar yetarli bo'ladimi? Yo'q, har doim emas. Har doim emas. Uni ochiqlay olasizmi gonorar qancha olishingiz mumkin? Albatta 3 million olardik. Har bitta ko'rsatuv. Har bitta ko'rsatuv u rejissyorga, boshlovchiga, prodyuserga bir 5 ta odamga bo'linishi kerak bo'lgan. Tushunarli. Shunaqa, mana hattoki o'sha vodiyga borganimizda ham otel pulini samolyotda borib kelganmiz. U pullarni bizga berish ololmaganman. Chunki sponsoring yo'q deshgan. Endi vodiyga borib kelmasa shunaqa ko'p murojaatlar bo'lgan. Bitta borib kelib o'zimni qanaqadir bir vodiy xalqini tinchlantirmasam bo'lmaydi ham bo'lgan. Va shu olib kelib berib mana pulini to'lab beringlar operator 2 kishiga o'zim to'laganman. Yo'q, shora sanda sponsor yo'q. Mana shu gonoraringdan chiqib ketishgan. O'zimni yonimdan borib keldim hisob. Shunaqa bo'lgan. Chunki masalan oddiy o'sha boshlovchini ko'rinishi, stilistlarimiz bor, uzr ularni mehnatidan foydalanmasdim deyarli. Hammasi barin pulga borib taqaladi. To'ppa to'g'ri. Pulga borib taqaladi. Xo'p, mana hozir Zo'r TV'ga qaytish niyati yo'qmi? Yo'q. O'zingizni haqligingizni isbotlashga harakat qildingiz. Kimga? Alloh biladi. Ko'rsatuv qahramonlar biladi. Kimga isbotlayman? Xalq biladi. Ushbu loyihani davom etishini xohlaydiganlar juda ko'p ekanda. Menimcha bu loyihani boshqa kanalda davom ettirish niyatingiz ham yo'q. Yo'q. Tugadi bu ko'rsatuv. Bu ko'rsatuv men uchun tugadi, formatini o'zgartirib, onalardan chiqib keta olmayman. Chunki ona qiz bo'lib qoldim. Butun O'zbekiston ona qizi bo'lib qoldim. Shuning uchun ustozimga nima qiling deb aytsam, o'sha Nigora Nazarovaga shoira, bu kanal odamlardan orzusini o'g'irladi. Sani o'sha gulli bilan borishing odamlar orzusi edi. Sen o'ylab ham o'tirmagin. Boshqa boshlovchini sandagi qabul qilishmaydi. Bu narsani o'sha aytganlarda unda xo'p formatini o'zgartiramiz dedik. Endi formatini o'zgartirgan holda, lekin onalarni xursand qilishda davom etamiz, xudo xolisa. U qaysi kanaldaligi hozircha? Yo'q, aniq emas. U masalan aytardim, hozir aniq emas. Lekin uchala kanaldan o'sha eng reytingli uchala kanaldan taklif bo'ldi. Kanal rahbariyatini endi misol uchun mana bu ozim ko'pmi 3 yil menimcha ishlagan, to'g'rimi? 3 yillik xodimdan shunchaki kechirdimmi kanal rahbariyati? Ulardan faqat mendan juda ham ko'p yaxshi ijodkorlardan osonlicha kechishdi. Armiyani saqlab qolishga urinishmadi ham. Texnika deb o'ylashyapti. Kanalni texnika ko'taryapti deb o'ylashyapti.
yaxshi ijodkor, nafaqat meni, ko'p ijodkorlar ketdi u yerdan. Yaxshi ijodkorlar. Meni ketganim, men o'sha xalq sevar bo'lib qolganim uchun odamlarga bilindi. Boshqa yaxshi kadr ortida ishlagan, yaxshi ijodkor, yaxshi operatorlar, yaxshi rejissyor, yaxshi prodyuserlar, yaxshi boshlovchilik ketdi. Hozir endi shunaqa ma'lumotlarni taqdim qilyapsizki, bu ma'lumotlar kimlargadir nima deydi, ular oson qabul qiladigan ma'lumotlar emas. Masalan, qaysi biri? Deylik, mana Malika Ravshanova haqidagi gap yoki kanal rahbariyatini ham aytadigan gap bo'lishi mumkin. O'zingiz uchun mana endi bilamiz, o'sha onalar haqidagi ko'rsatuv tayyorlash o'zi oson emas. Ko'rsatuvingizni ba'zi bir sonlarni ko'rganman, endi to'liq ko'ra olmaganman. Shu YouTube orqali ba'zi bir sonlarni ko'rganman. Haqiqatdan ham o'sha ko'rsatuv umumiy darajasi juda ham yuqori va onalar haqida ko'rsatuv tayyorlash o'zi yomon odam tayyorlamasa kerak deb o'ylayman. Shuning uchun so'ramoqchiman, endi bu gapimni noto'g'ri tushunmang. Haqiqatdan hamma gaplar to'g'ri bo'ldi mana shu yerda. Ertaga misol uchun ular bir noto'g'ri bir informatsiya bilan bizga chiqmaydimi? Chiqargan bo'lsa, siz qay darajada tayyorsiz? Endi masalan qaysi aynan qaysi? Endi Malika Ravshanova bilan bog'liq vaziyatlar. Har birta odam o'zining haqiqati bor-da. Bu mani emas, bu bor haqiqat. Bu bor haqiqat. Kanal rahbariyati ham. Albatta, bu yerda ham yolg'on nima, umuman yolg'on bo'lmadi. Bundan keyingi faoliyat endi qanaqa davom etadi? Nasibam qatta bo'lsa o'sha yerdami? Niyatlar bor. Albatta, albatta. Bir emas, uchta ko'rsatuvni pilotkasini yozib qo'yganman. Endi xudo xolasa o'sha men aytamanku, men yaxshi operatorlar bilan ishlayman, yaxshi rejissyorlar bilan ishlayman. Redaktorlarim ham juda ham bu degani band kishilar degani. Ularni vaqtiga ham qaramayman. Shuning uchun cho'zilyapti. Hozir tomoshabinlar juda ham men o'zingiz tez qilingda, u tez bo'ladigan narsa emas-da. Masalan, ona ham 4 oy deyarli, 1 oy so'ng 1 oy montaj qilganmiz. Nigora opa bilan o'tirib g'ijjalab, bu ko'rsatuvni formatga tushirguncha bir g'ijjalab ishlaganmiz-da. Oson emas-da bitta ko'rsatuvni. Endi hozir biz formatni o'zgartiryapmiz, umuman oson bo'lmaydi. Mana qaranglar, hozir o'sha bizga yo'llangan savol takliflarini o'rganayotganda shu narsaga e'tibor berdim. Endi u internet olamidagi gap-so'zlarda mana shu ular komment yozganlar va men bu ko'rsatuv darajasini internet olami orqali bildim, qay darajada ekanligini. Kanalda misol uchun qanaqa kutib olishgan uni bilmasdim. Chunki uni aniq analitika qiladigan menda biror bir tushuncha yo'q aniqrog'i. Nima uchun shu ko'rsatuvni aynan YouTube uchun tashkil qilmadi, qilmayapsiz? Mana hozir shuni o'ylayapman. Bu bor, bu juda ham ko'p taklif qilishdi. Agar muallif o'zingiz bo'lsangiz baribir va uni isbotlay olsangiz, muallif o'zingiz. Buni mana qarang, endi isbotlashga keladigan bo'lsak, yana shu hozir kanal rahbariyatiga borib taqaladi-ku. Lekin to'g'risini aytaman, yuristlar o'zi chiqdi menga. Advokatlar o'zi chiqdi. Boshqa narsalar nimaga patent uladi. Intellektual mulk o'zi ham menga shunaqa xat qilib berdi, anaqa qilib berdi. Siz bemalol sudga berishingiz mumkin. Agar shu narsani isbotlab, men isbotlab beradigan narsalar ko'p. Juda ham ko'p. Lekin bosim bo'ladi deb qo'rqishdi. O'zingiz ham qo'rqdingiz? Qo'rqmadim. Biz sud jarayoni 7 oy 8 oy cho'zilar ekan. Asab buzarli. Nima qilaman? Ularni ham asabini buzib. Mayli shu kerak ekan, mayli mendan. Men xursandman, hech qaysi ko'rsatuvni to'xtatib davom ettirishmagan. Shunchalik kanalni yuzi bo'lib, shunchalik shu darajaga olib chiqimmanki, mehnatim halol ekanki, topgan pulim, o'sha ular aytgan 500 dollar pul halol ekanki, men bilan tanlashib olishib shu ko'rsatuvni olib qolishdi. Omadligisin bersin. Men roziman. Davomi qanday bo'lishi mumkin? Sizsiz mana ko'rsatuv davom. Adashmasam, aktrisa Nargiza Abdullayeva boshchilik qilyapti. Hali chiqdimi yo'qmi bilmadim. Bugun chiqadi. Bugun chiqadi. Bugun seshanba chiqarkan deb anonslarda ana qildim. Hatto Zo'r TV kanalini o'chirib qo'ydi bu. Arazlasam hamma narsani arazlayman. Arazchiroqmi? Men aytmoqchimanki, qanaqa darajada? Mana o'zi aytsa, menga baho beryapsiz. YouTube orqali men sizga bahoingizni bildim, darajangizni bildim deb. Nargiza aktrisa sifatida ham Kubayeva emas-da. Asal Shodiyeva emas. U aktrisa bo'lib, u o'zi xohlagan, o'zidan baland cho'qqiga erisha olmadi. Boshlovchi bo'lib bilmayman, chunki bundan oldin ham o'zini boshlovchi qilib sinagan qizlar davrasi dugonalarda. Birinchisini ko'rib aytdim, temp tushib ketdim.
do'konalar shousida. Bu faqat ayollar. Yaxshi ayoldir. Men unaqa yaxshi tanimayman. Ijodiga ham unaqa qiziqmaganman. Endi o'zini yo'nalishida baribir mahoratli aktrisa. Xalqi qaysidir darajada muxlislariga e'tiborida va o'zini yo'nalishida bo'ldi, o'sha yo'nalishda qolish kerak edi, deb o'ylayman. Deb o'ylayman. Men o'ylagandimki, zo'rta bundan ham bir yaxshiroq, bundan emas, o'zi mandan ham. Bir sevimliroq, men Kubayeva chaqirsa deb o'yladim. Men kutdim, nimagadir Dilnoza Kubayeva chaqirsa kerak deb o'yladim. Balki unaqa taklif ham bo'lgandir ularga. Ko'pligi taklif bo'pti. Ko'pligi bo'pti. Bu aktrisa rozi bo'libdi, omadini bersin. Qani uni talqinida ham ko'rish kerak. Oldindan nimadir deb ayta olmayman. To'g'ri. Keyin o'sha e'tibor berdim. Biz ham endi qamoqxonada ham qanaqadir bir intervyular qilish o'ylagan edik o'zi bir boshida. Keyin biz to'g'ri kimga murojaat qilish kerak, boshqa baribir uni yugur-yugurlari hozirgi intervyularimizdan ko'ra ko'proq qiyinroq bo'lishini bilganligimiz uchun o'zimizdan bu nihoyasiga yetmagan edi. O'sha qamoqxonadagi syomkalar qanday bo'lardi va ular ko'ngliga tegib qo'yishdan qo'rqmaganmiz. Eng esildan chiqmaydigan o'sha intervyu qaysi bo'lgan qamoqxonadagi? Hammas. Hammas o'tdi. Eng og'ir intervyu o'sha intervyu. Onalardan ham qiyin intervyu o'sha yigitlar bilan bo'lgan intervyu. Va aytaman, bu ko'rsatuvni qanaq aynan shu sahifani qo'shish uchun o'sha 30 ta boshda aytganman, 30 ta bola qamalgan, o'sha bolalarning voqeasi sabab bo'lgan. O'sha bolalarning ota-onasi, otasi, bitta bola ishonasizmi, voqeasini aytib beraman sizga. O'qituvchi adasi, dotsentmi, professormi, o'sha odam bilan gaplashib tursam, qiziz o'g'lingiz qanaqa kirib qoldi desam, meni o'g'lim Malayziyada o'qiyapti. Va bir yosh ko'rgan qiz bilan urushib qolganda, ota-onasiga aytmasdan turib Malayziyadan Toshkentga kelgan. Kelganda u qiz bilan kelishib olgan. Kelishib olishganda keyin u bola onasiga telefon qilganda, ona men shu yerga keldim, shu qizim bilan yarashib olganim, yarashdim, endi qaytib ketishim kerak, pulim yo'q degan. Va ona qo'rqqanda adayim bilsa degan, seni ham meni ham o'ldiradi degan. Nima qilib bo'lsa ham o'zingga qaytib ket degan. U bola nima qilish, buning qayerga borishi bilmasdan bir do'stinikiga borgan. U do'sti bu yo'lga kirib bo'lgan. O'g'irlikka kirib bo'lgan bola bo'lgan. Aytganki, bo'ldi, biletingga pul beraman, men bilan 2 kecha yurib berasan degan. Kechqurun. U shunchaki bo'l, oldida yuribman deb o'ylagan. Bunda qarab, yo'q hech kim yo'q, hech kim yo'q deb turibman degan. O'g'irlik qilmayman deb o'ylagan. O'sha ish bilan qamalib ketgan. U bola Malayziyadan olib keltirishgan. Ko'rasizmi, qanaqa bir umuman o'g'ri bola emas. Shunchaki o'qishga qaytib, otasidan qo'rqib o'qishdan qaytib ketishman, qalam gapiraman, tuklar mana qilib bo'ladi. Deb qaytib ketish uchun bir o'qimishli insonlar farzandi shunaqa yo'lga, shu yo'lga kirib qolgan. Buni tasodif emas. Men o'sha 30 ta bolaning ichidan 5 tasini aytaman. Haqiqiy o'g'ri bo'ldi. Qolgan 25 tasi adashib bir ana qilib qolgan bola. O'zi bilmasdan, bilmay qolgan. Bilmasdan. Ojizlik qilib, qo'rqoqlik qilib, bilmayman yana. Yoshlik qilib. Yoshlik qilib, bir o'sha vaziyatlardan chiqib qo'rqibmi qilishgan bu ishlarni deb o'ylayman. Va shu insonlarni, shu yigitlarni bir kechirimini olib chiqish uchun birinchi qahramonim Umid degan bola bo'lgan, 30 ta boladan bittasi chiqib kelgan. Ko'rsatuv anaqasi. Keyin birinchi o'sha bola murojaat qilgan. Umid degan bola. Shu bola bahona bo'lib, shu sahifa yo'lga qo'yilgan. Men aytishim mumkin, bunda menga Shuhratga yordam bergan. Shuhratga kanalimizni uchridetelni, tashkilotchilardan biri. Yaxshi inson, juda ham yaxshi ko'raman. Men uchun etalon edilar. Men uchun oho, Shuhratga edilar. Edilar. Xullas shu inson prokuratura bilan meni bog'lab qo'yganlar, jazoni ijro etish muassasasi bilan. Shu bilan xat hujjat qilib, hammasi ofitsialni. Shunaqa kirib chiqishga o'zimizga ruxsat olganmiz. Va shunaqa bo'lgan talab oxirgi paytda o'zingiz chaqirishgan. Men qamoqxonaga borsanglar bo'lmaydimi? Ibrat bo'ladi-da endi ko'p odamlarga. Faqatgina ular gapini eshitish yoki ular taqdirini kimgadir ko'rsatish emas, qanaqadir ibratda ular yo'li, misol uchun. Shu narsalarga, shu yerlarga kelmang degan bir o'zgacha bir chaqiriqdi u ham. Qaysidir ko'rsatuv yangi sonidan keyin qarg'aganlar ham bo'lganmi sizda? Shunaqa. Bo'lgan. Bo'lgan. Bitta maktabga borganman. Bitta qiz yozgan. Onasini olib chiqishga bir qiz yozgan, otasi ismida yo'q, tili. Xullas,
borgan Maksim Gorkiy taraflami dedi. Xullas borganmizda de intervyusini olib tursa o'qituvchi bitta o'qituvchi kelganda, ayol kelganda mashda bitta qiz bor degan. Shu qizni ham oling, juda onasi hozir qiynalayotgan paytda. Nimaga desam, o'zidan eshiting degan. Keyin endi u qiz shunaqa qilib menga endi onasini bir ta'rif berib, onasi hozir qiynalayotgan vaziyatni menga tushuntirish harakat qilgan. Shu ko'rsatuv u qiz bilan gaplashib yig'laganman-da men intervyudan oldim. Bo'l ertaga kel deganman. Mash qizi intervyusini davomida seniki ham olamiz deb boshqa maktabda olganmiz. O'zi hayron qilgan. Hozir intervyu berasanmi deganman. Beraman degan. Bergan. Shunaqa chiroyli ko'rsatuv bo'lgan. Keyin bilsa u uni adasi ikkita farzandli o'sha o'qituvchi ayoli tashlab ketgan, boshqa bir qo'shiqchi ayolga uylanib ketgan. O'sha qo'shiqchi ayoli qaynanasi. Ya'ni buni bu qahramonimmi? Buvisi menga telefon qo'yib, rosa meni haqoratlagan. Deki men bu yerda men emas, jertva. Sizni navaris. Men tushuntirish kerak, oxir chiroyli xarlashganman bilan u bujon. Lekin undan oldin mana o'g'lim unaqa qilishdi, bunaqa qilishdi, yordam bermaydi dedi. U qizi alami 15 yashar qiz otasi tashlab ketgan. Nima his, qanaqa his bu? Eng ota kerak payti ota yo'q-da endi. U alamidan gapirib olgan. Mayli shu bilan alamidan chiqsa bu bir bolani yetim qilishi, oho, u hali javobi bu kanal bu ko'rsatuv xolva-da u bolani oldida javob berishi hali ancha bor deydi-ku o'shanga bu qizi istirobini to'g'ri tushunmagan-da buva. Rasa meni qarg'agan. Keyin yana bir qaynata kelib meni rosa ana qilgan ko'rsatuvdan keyin bitta adashmasam ajrashgan kelin edi. Ajrashgan kelin ekan. Keyin yana o'lgan kelinning orqasidan kelishgandek. Bitta ajrashgan kelinni orqasidan kelishgandek. O'zi yaxshi kelinmasdi, palonida tugunida sen uni olib chiqding, men olib chiqding deb. Mana shunaqa narsalar ham bo'lgan, ikkinchi taraf. Chunki endi onan umr yo'llarini biz ana qilishimiz kerak-ku, to'g'rimi? Aytishimiz kerak. U nima uchun qiynalayotganini, farzandi uchun azob chekayotganini, voqeasini azgina ularni talqinda ko'rsatardik. Keyin kelib shunaqa vaziyatlar bo'lgan. Bo'lgan. Ikkinchi tomon ham qarshi chiqib ana qilgan paytlar bo'lgan. Endi ko'pincha muxlislar orasida yurib, ulardan qanaqadir fikr yoki ma'lumot oladiganlar yoshlar bo'ladi-da ko'p telekanallarda ham ko'rsak, o'sha televideniyaga endi qadam qo'yayotgan boshqa. Endi men sizni ko'rsatuvingiz boshida ko'rganman-da, o'sha odamlardan o'sha onasiga telefon qilishingiz so'raysiz. Juda ham yaxshi joy shu yer ham. Kutilmagan vaziyatlar bo'ladi, yaxshi narsa o'ylashibdi deganman-da. Keyin shu men o'zim teng qurum bo'lsa kerak deb o'ylaganman. To'g'ri hozir ham aytdim-ku. Va endi shu nuqtai nazardan oilangiz haqida so'rashgan. Instagramda rasmlaringizni ko'rdimda, farzandlaringiz borligini bildim. Yoshi katta farzandlaringiz bor ekan va men uchun kutilmagan ma'lumot bo'ldi. Endi avvaldan bilmaganman-da sizni. Oilangiz haqida gapirib bering, agar muxlislar ko'plari so'rashgan. Agar ma'qul ko'rsangiz. Albatta, men oilam haqida gapirish yaxshi ko'raman va o'sha bizdagi el tanigan insonlar oilasi haqida ko'proq gapirib, yaxshi oila, haqiqiy oila bo'lsa uni targ'ib qilish kerak deb o'ylayman. Odamlar havas qilsin, odamlar fikr qilsin, shukr qilsin. Juda ham yaxshi ko'raman oilam haqida gapirishni. 3 o'g'lim bor. Katta o'g'lim 17 yosh. 2 kichkina o'g'lim 4 yosh, 2 yosh. Mana qo'llarim zelyonkasi ketib qopti, mana suchichi chiqibdi. Hozir bugun sizdan uzr so'ramoqchi edim, keyin yo'q dedim, uyalib qol, ana qilib qolaman dedimda qaynanamlarga tashlab keldim. Qaynanam bilan birga turamiz. 3 o'g'lim bor. Yana nima haqida gapiray? Turmush o'rtog'im g'irt bozorchi. Hamma o'ylaydiki bir san'atkor, prodyuser, hattoki bir kun shunaqa eshitdim, kanalni direktori sizga yeringiz ekan-a deydi. Mayli ham shunaqa bo'lib yursinlar dedim-ku. Lekin yo'q, oddiy bozorda savdo qiladigan bir oddiy inson. Yaxshi. Endi to'g'risi bu ham bir sizning muvaffaqiyatingiz bo'lsa kerak, chunki deyarli ko'rsatuv boshlovchilar bilan intervyu qilmaymiz o'zi. Lekin mana shu darajada intervyu mashhurlikka, ko'rsatuv mashhurlikka erishgan ekanki, siz bilan intervyu qilish o'zimiz taklif qildik, hattoki kutdik. Adashmasam bir 15-20 kundan keyin bu chaqirig'imizga xo'p. Siz oxirgi bloger bo'ldingiz, sizdan oldin 4 ta bloger. Shuncha birinchi smayl, kulgan smayl bo'ldi. Demak, anchagina misol uchun bu mavzuga, bu ko'rsatuvga e'tibor shu darajada haqiqatdan yaxshi qaratilganligini bu oddiygina ko'rsatib berilgan holatida bu hozir. Endi nima bo'lganda ham o'sha taklifimizga rozi bo'lganingiz uchun rahmat. Yaxshi ko'rsatuvlar, yaxshi loyihalar
tilab qolamiz. Rahmat. Va bundan keyin bunaqa vaziyat bo'lmasin. Ilohim. Ilohim, ilohim. Endi sizni ko'rib turgan muxlislarga tilaklaringizni aytsangiz, menimcha ayni payt hoz. Ha, avvalambor hamma sog' salomat bo'lsa, hamma o'ylagan niyatiga yetsa. Bunaqa vaziyatdan hech kim himoya qilinmagan ekan. Shunaqa sinovlar orqali biz kuchliroq bo'lar ekanmiz. Biz insonlarni tanir ekanmiz. Biz ayniqsa bizning ijodkorligi bunaqa narsa kerak deb o'ylayman. Qanaqadir yangi bir ijodlik qilishga. Men ancha ijodimda o'zim bilib otdim. Charchadim emas, nima desam ekan. Yengillik qilgim kelyapti, vaqtim bo'lmayapti. Ko'rsatuv, oila bo'lib vaqtim bo'lmayapti. Bu tanaffus menga juda ham ko'p narsani berdi. Ilohim shu shunaqa yana yangi proyektlar qiling. Xuddi shunaqa muxlislarga sevimli bo'lib qolsin. Ibrat bo'ladigan bir, ilhomlantiradigan bir, yaxshi bir ishlarni boshlayapman. Xudo xolasa duo qilib tursin. Meni o'zi juda ham duo nima desamki, duo ko'p qilishadi meni. Ko'chada ko'rsam ham to'xtab turib ham, kecha bozorga tushsam ham to'xtab kelmasan, duo qil, mushkuling oson bo'lsin deb bozorda xotinlar. Duo qilib yurishibdi. Ilohim shunaqa duo qilsin, men ularga ularning xizmatida bo'lib charchamayman. Ilohim, rahmat kattakon. Rahmat. O'zingizga ehtiyot qiling. Rahmat.